2000 yil 12 may. Poytaxtimiz Toshkent shahrida O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning tashabbusi asosida bunyod etilgan Shahidlar xotirasi yodgorlik majmui ochildi. Marosimda birinchi prezidentimiz ishtirok etdi va nutq so'zladi. Birinchi prezidentimizning nutqida alohida ta'kidlanganidek, shahid ketgan ajdodlarimiz xotirasiga bag'ishlangan, g'oyat qisqa muddatda qad rostlagan bu yodgorlik majmuini aynan shu joyda ko'p-ko'p tarixiy voqealarga guvoh bo'lgan qadimiy Bo'zsuv sohilida barpo etganimiz bejiz emas albatta. Zulm va zo'ravonlikka qurilgan mustabid, beshafqat tuzum davrida o'zligini, millat qadr-qimmatini teran anglagan, ijtimoiy siyosiy ongi yuksak, xalqni uyg'otishga, xalqni boshqarishga qodir bo'lgan, ma'rifat va ma'naviyat yo'lida fidoilik ko'rsatgan barcha aql-zakovat sohiblarining jasadlari mana shu tepalik va jarliklarda nom-nishonsiz qolib ketgan. Biz ularning ushalmagan orzu-armonlari oldida oradan shuncha vaqt o'tgan bo'lsa-da, hali hanuz dil yarasi bitmagan, ko'z yoshlari tinmagan, o'sha ayriliqning dardu g'ami bilan yashab kelayotgan qavmu qarindoshlari, yaqinlari, zurriyotlari oldida, yaratganimiz oldida bugun o'z insoniy burchimizni ado etmoqdamiz. 2000-yil 29-avgust. Qamchiq tunneli oldida mazkur qurilishda ishtirok etgan yuzlab yo'lchilar, loyihachilar, boshqa xizmat vakillari, diplomatlar va jurnalistlar yig'ilgan. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov bu yerga tashrif buyurib, yo'lsozlar bilan samimiy suhbatlashdi. Ularni ulkan muvaffaqiyat bilan qutladi. Buyuk ishda fidoilik ko'rsatgan yo'lsozlardan bir guruhi davlatimizning yuksak mukofotlari bilan taqdirlandi. Mustaqillikning ilk yillaridan jahon bozoriga chiqish uchun eng ishonchli va qulay transport infratuzilmasini yaratish davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri etib belgilangan. Tarixan qisqa davrda qurib bitkazilgan xalqaro ahamiyatdagi yo'llar, ko'priklar vatanimizning iqtisodiy va madaniy munosabatlari rivojini ta'minlashga, xalqimizning uzog'ini yaqin qilishga muhim omil bo'lmoqda. O'tgan asrning 50-chi yillarida solingan tor yo'l tik qoyalar tagidan murakkab aylanmalar orqali dovonga olib chiqardi. Undan hamma mashina ham yurolmas, qolaversa, bunga haydovchilarning yuragi dov bermas edi. Jala va ko'chkilar ko'pincha yupqa asfalt qoplamali yo'lni yuvib ketardi. Qishda esa yo'l butunlay yopib qo'yilardi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 1996 yil 12 sentyabrda qabul qilingan A373 Toshkent-O'sh avtomobil yo'lini Qamchiq va Rezak dovoni uchastkalarida tunnellar qurgan holda rekonstruksiya qilish va qurish ishlarini jadallashtirish to'g'risidagi qarori bilan 80 kilometrlik Qamchiq yo'li ulkan qurilish maydoniga aylandi. Yangi yo'l qurilishida 4,5 ming kishilik quruvchilar jamoasi mehnat qildi. 2000-yil 16 noyabr. Ko'hna Marg'ulonda bashariyat taraqqiyotiga beqiyos hissa qo'shgan buyuk faqih Burxoniddin Marg'inoniy tavalludining 910 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosim bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov ishtirok etdi va nutq so'zladi. Birinchi prezidentimiz o'z nutqida ta'kidlaganlaridek, Islom huquqshunosligining ulkan namoyandasi Shayxul Islom Burxoniddin Marg'inoniyning nomi Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Moturudiy, Mahmud Zamaxshariy, Najmiddin Kubro, Bahouddin Naqshband, Hoji Ahror Vali singari ulug' siymolar qatorida turadi. Marg'inoniyning o'lmas merosi, xususan Hidoya to'g'ri yo'l deb atalgan kitobi mana 8 asrdirki musulmon mamlakatlarida eng nufuzli va mukammal huquqiy manba sifatida e'tirof etib kelinayotganligining boisi ham ana shunda. Bu zahmatkash alloma hayotining mazmuni bo'lmish
57 kitobdan iborat Hidoyadek ulkan asarni bunyod etgani, o'z asarlarida biror marta ham men degan so'zni ishlatmagani, balki bu zaif banda aytadi deya kamtarona izoh berishi har qanday odamni bugun ham hayratga soladi. 2000-yil 17-noyabr. Qadimiy va betakror Samarqand zaminida ulug' alloma Imom Abu Mansur Maturidiy tavalludining 1130 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosim bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov ishtirok etdi va nutq so'zladi. Birinchi prezidentimiz o'z nutqlarida ta'kidlaganlaridek, Hazrati Maturidiyning 10-chi asrdayoq diniy g'oyalarni g'arazli maqsadlar yo'lida qurolga aylantirish, mutaassiblik va johillik botqog'iga botib qolish qanchalik xatarli ekanligini asoslab bergani biz uchun ayniqsa muhimdir. Alloma bobomiz din yo'lidagi barcha adashuvlarning bosh sababi riyokor kimsalarga ko'r-ko'rona ergashishdir degan edi. Maturidiy bobomiz islom olamida musulmonlarning e'tiqodini tuzatuvchi degan yuksak nomga sazovor bo'lgan. Alloma: har bir insonning hayoti yaratgan tomonidan belgilanadi. Lekin odamzodga yo'l tanlash ixtiyori ham berilgan. Binobarin, u o'z xatti-harakatlari va qilmishlari uchun avvalo Parvardigor oldida, xalq va jamiyat oldida mas'uldir degan fikrni qat'iy turib himoya qiladi.